Assalomu alaykum. Mening ismim Boburbek Veryanov, SMM kursi o'qituvchisiman. Bugun SMM 910-chi guruhining loyiha himoyasi darsi bo'lmoqda va hozir ushbu guruh a'zosi Shahzod Ro'zmetov o'zining loyiha himoyasini sizga taqdim etadi. Hammaga assalomu alaykum. Mening adim Shahzod Ro'zmetov. Men Data o'quv markazida SMM yo'nalishini 910-chi guruhida o'qiyman va hozir bizda loyiha himoyalashib o'tiribdi va hozir men o'zimni loyihamni himoyamni sizlarga aytib beraman, tanishtirib beraman. Demak, boshladik. O'z haqimda ma'lumotlarim va mening asosiy ko'nikmalarim obzor, montaj va SWOT analiz. O'zimning loyihamning SWOT analizi va raqobatchilarimizning SWOT analizini qilishni o'zimni salim malakam bor deb bilaman. Keyin hozirgi vaqtda ish yuritib turgan loyihalarimiz, qisman o'zim qatnashgan loyihalarimiz Daretal Shows bilan hozirgi vaqtda Magazin Unna. Xo'p, Magazin Unna o'zim yuritib turibman hozirgi vaqtda. Faoliyatimiz erkaklar kiyimlari bilan savdosi bilan shug'ullanish. Keyin narx segmenti o'rta, ya'ni demam qimmat emas, demam arzon emas, lekin o'rta sifatli mahsulotlar bor. Tijorat munosabatimiz B2C, ya'ni business to customer, ya'ni biznes mijozlari xizmat ko'rsatadi. Davom qilamiz. Brand nomi Unna, segmentimiz o'rta, aytib o'tganimizdek baholarimiz o'rta, hamma uchun mo'ljallangan baholarda. Tijorat munosabatimiz aytib o'tganimizdek B2C. Maqsadli auditoriyamiz yosh yigitlardan tortib kattalar uchun ham mo'ljallangan. Raqobatchilarimiz esa Kingsmen O'zbekiston Toshkent filiali, Toshkentda joylashgan. Afzalligimiz assortiment ko'p va qulay narxlar, aksiyalar har doim har oyda bo'lib turadi. Kompaniya asosiy bosqichda qaysi bosqichda sotuvda avvaldan bor, lekin internetda endi kirib kelyapti, ya'ni hali onlayn shaklda savdoni amalga oshirmagan, endi 1-2 oyda internetda paydo bo'ldi onlayn. Xo'p, davom qilamiz. Maqsadimiz, ya'ni do'konning maqsadi savdoni oshirish. Vositalar esa SMM, target, blogerlar bilan ishlash. Onlayn platformalar Instagram, TikTok, Facebooklarda bizani sahifalarimiz bor. Postlar soni bir oyda 30 dona, postlar turi va uning davriyligi hozircha faqat sotuvga qaratilgan post joylanadi har kuni bir marta. Keyinchalik ma'lumot beruvchi va interaktiv postlar ham joylab boriladi. Post qo'yish kuni va vaqti har kuni 18:00 da kanalni yuritish tilasi o'zbek tilida. Vizualizatsiya konsept, ya'ni joylanadigan postlarimizni formati video obzor shaklinda va istoriyada, rasmda va videolar berilib, ma'lumotlar berilib boriladi. Reklama budjetimiz hozircha boshlanishi bir oyda 20-30 dollarni mo'jallab turibmiz. Keyinchalik yana summa o'zgarish ehtimoli bor. Xo'p, raqobatchilarimiz analizi aytib o'tganimizdek, Kingsmen O'zbekiston Toshkent filialini ma'lumotlari, abonachilar soni, ya'ni 556 000 ta, izohlar 6 tadan 3 000 gacha izohlar yozilgan. Postlar soni 1914 ta. Javoblari kommunikatsiyasi yaxshi, vizualizatsiyasi yaxshi, kontent dolzarbligi yaxshi, mavsumiy, mos, yangiliklar, o'zgarishlar har doim trenddagi narsalar joylab boriladi. Biosi yaxshi tuzilgan, qisqa aniq maqsadli ma'lumotlar berilgan, nomerlar, Telegram manzillar joylashtirilgan. Aksiyalar va tanlovlar har oyda bu profildan ham bo'lib turadi. Keyin matn savodxonligi yaxshi. Keyin o'zimizga do'konimizga qaytamiz, ya'ni Magazin Unna'ga. Maqsadli auditoriyamiz bizani 16 yoshdan 18 yoshgacha. Endi bu o'smir yoshlar. Asosiy yadro auditoriyamiz 16 yoshdan kattalar uchun mo'ljallangan. Hamma 16 yoshdan kattalar uchun edi assortimentlarimiz topiladi bor. Xo'p, oxirgi qo'yilgan 3 tana postimiz hali bu postlarimizda hech qaysinda target yaqilmagan. Keyinchalik prosmotrlar soni o'sishi kutilib turibdi. Xo'p, men bilan ishlashning afzallik taraflari sifatli kontent yaratishga harakat etaman. Muomala va kelishuv. Ya'ni biznesmenlar bilan muomala va kelishuv, qurug'lar bilan emas, balki klientlar bilan ham muomalali kommunikatsiyani yaxshi yo'lga qo'yishga harakat qilaman. Keyin bonus xizmatlar taklif qilishni men qilaman. Ya'ni yalishilgan 30 dona post, 15 dona istoriya bo'lsa, undan tashqari yana qo'shimcha postlar va istoriyalar joylab boriladi bu bonus shaklinda. Keyin ko'pchilik SMM chiklarda
abzor abzor çıkıyor çünkü adil adam aladılar bize de yani özümde abzoram özümde montajım özümde ilacı barışı özüm kılıcı hareket kılaman ki kreatif yöndaşı hareket kılaman. Hop elbette hemme biznesini en bir paydı var üstünü halallık halallık bile işleşini hareket kılamız da kılasın. Hop neticelerimiz hazır ki vakitte savdanı tanıtış boyunca hareket ettirmemiz. Savdanı tanıtış, savdanı aşırış, keyin doimiy mijozlarni yig'ishga harakat qilib turibmiz biz. Keyin gelajakdagi reja va maqsadlar, professional marketingni o'rganish, insonlar ongindasi asl SMM nimaligini tushunishga yordam beradigan loyihalarni qilish. SMM narx paketlarimiz boshlanishi bronza tariflarda 12 dona post, 15 dona istoriya, 5 dona video $150 yazilgan edi. Keyin silver tarifinde 20 post, 22 istoriya, 8 dona video yazılgan, $200 yazılgan dedi. Keyin gold tarifi 30 dona post, 35 dona istoriya, 12 dona video yazılgan, $300. Hozircha mana taqdimotim shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.